Assalomu alaykum. Efirda fakt va fikr ko'rsatuvlarining maxsus 30-chi soni. Turkmen muxolif saytlarining hamda Ozodlik radiosi Turkmen xizmatining xabar berishicha, Turkmenistonlik 12 nafar faol shu yil 1-avgust kuni mamlakat prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedovning diktaturasiga qarshi Turkmenistonning Istanbuldagi konsulligi oldida norozilik namoyishi o'tkazishni rejalashtirishgan. Tadbirni o'tkazish uchun Turkmen faollari Istanbul shahar hokimiyatidan rasmiy ruxsat ham olishgan. Lekin bu norozilik tadbiri o'tkazilmay qolgan. Chunki faollarning aksariyati hali tadbir joyiga, ya'ni Turkmenistonning Istanbuldagi konsulligi oldiga yetib bormasidanoq noma'lum kimsalar tomonidan o'g'irlab ketilgan. Ba'zilari aldov yo'li bilan olib ketilib pichoqlangan. Masalan, tomi ketgan tish doktorining zulmiga qarshi uyushtirilgan norozilik piketining asosiy tashkilotchilaridan biri Farhod Durdiyev aldov yo'li bilan mashinaga o'tkazilgan hamda konsullik binosi ichiga olib kirilgan. Bu yerda u Turkmen diplomatlari tomonidan o'lasi qilib kaltaklangan. Blogger Farhod Durdiyevning qator xorijiy nashrlarga, xususan Nastoyashe Vremya telekanaliga va Ozodlik radiosining Turkmen xizmatiga bergan intervyularida bildirishicha, 1-avgust kuni u konsullik binosiga yaqin qolganida ko'chada turgan notanish vatandoshlari unga konsullik oldidagi piketga ketyapsanmi? Biz ham shu yoqqa ketyapmiz. Yur mashinada olib ketamiz deyishgan. Va yosh blogerni Hyundai Elantra avtomashinasiga o'tkazishgan. Notanish turkmanlar Istanbuldagi Lolali bozorida savdo qiluvchi Sodiq Cargo Turkmen qo'shma shirkatining xodimlari bo'lishgan. O'sha turkmanlar Farhod Durdiyevni Turkmenistonning Istanbuldagi konsulligi binosiga mashinada olib kirib, uni Turkmen diplomatlari qo'liga topshirishgan. Konsullik xodimlari blogerni haqorat qilib, kaltaklashni boshlashgan. Buyog'iga kaltaklangan blogerning so'zlarini keltiraman. Keyin ulardan biri Ashxobodga Turkmaniston Davlat xavfsizligi vazirligiga qo'ng'iroq qilib, vatan xoinini qo'lga oldik, nima qilaylik dedi. Ashxoboddan gapirayotgan odam video kamerani yoqinglarda arqadog'dan kechirim so'ratinglar dedi. Konsullik xodimlari prezident Berdimuhamedovdan kechirim so'rashimni talab qilishdi. Men kechirim so'rashdan bosh tortdim. Shunda Turkmen diplomatlari meni onamdan so'kib yanada qattiqroq kaltaklashni boshlashdi. Men ham o'z navbatida arqadog'ni ham Turkmaniston konsulligi xodimlarini ham onasidan so'kdim. Keyin nima bo'lganini bilmayman, chunki qattiq zarbadan hushimni yo'qotdim, dedi Turkmanistonlik tanqidchi blogger Farhod Durdiyev. Blogerning aytishicha, Turkmen diplomatlarining changalidan uni xususiy turk isquvar shirkatining xodimlari qutqarib qolishgan. Shirkatga esa norozilik namoyishining qamalmay qolgan tashkilotchilari, ya'ni Farhod Durdiyevning sheriklari qo'ng'iroq qilishgan. Xalqaro huquq normalariga va Turkiya qonunlariga ko'ra blogger Farhod Durdiyevni Turkmaniston konsulligiga olib kirib kaltaklagan Turkmen diplomatlari qamalishi yoki kamida Turkiyadan deportatsiya qilinishlari kerak. Farhod Durdiyevning aytishicha, Turkiya ichki ishlar vaziri Sulaymon Soylu blogger bilan shaxsan uchrashishga va zo'ravon Turkmen diplomatlari ustidan jinoiy ish ochishga va'da bergan. Yana bir Turkmen faoli Aziz Mamedovni ham Sodiq Cargo Turkmen shirkatining xodimlari mashinaga solib o'g'irlab ketishgan hamda qorniga, qo'liga pichoq tiqishgan.
Bu faal ham cinli prezident Gurbanguli Berdimuhamedovdan kechirim so'rashdan bosh tortgan va tish doktorini haqorat qilgan. 1 avgust kuni Turkmenistonning Istanbuldagi konsulligi oldida norozilik piketi o'tkazishni rejalashtirgan yana 10 kishini esa Turkiya politsiyasi hibsga olgan. Chunki Türk politsiyasi Türkmen diplomatlaridan go'yoki konsulluk oldiga Türkmen terrorchilari yaqinlayotgani haqida yolg'on ogohlantiruv olishgan. Yolg'onchi Türkmen konsullari Türk politsiyasiga o'sha piket tashkilotchilarining isim familiyalarini terrorchilar ro'yxati sifatida berishgan. 1 avgust kuni Türkmen diplomatlarining tuhmat xabari bo'yicha Türk politsiyasi tomonidan hibsga olingan faollar mana bular. Serdar Xo'janepesov, Jumasapar Dadebayev, Gadam Tachnazarov, Govshut Orasquliyev, Nargiza Matyusupova, Anajon Solihova, Komil Abulov, Xolnazar G'oyipov, Nurmuhammad Annayev va Davron Annayevlar. Piket tashkilotchilarining isim familiyalariga e'tibor bergan bo'lsangiz, ular ichida bir necha o'zbek ham bor. Fakt va fikrning ba'zi obunachilari, muxlislari va tomoshabinlari bu voqeaning biz o'zbekistonliklarga nima qizig'i bor deyishlari mumkin. Bu hodisa haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlashimga 2 narsa turtki bo'ldi. Birinchidan, menda turkman faollari Farhod Durdiyev va Aziz Mamedovning qiynoqlar ostida ham zolim tish doktordan kechirim so'ramaganini vatandoshlarimizga o'rnak sifatida ko'rsatish istagi bor edi. Farhod Durdiyevning esa Turkman konsulligida qiynoqlar ostida qolayotganiga qaramasdan zolimning o'zini va uning itlarini haqorat qilgani esa har qanday jasoratning namunasi hamda tahsinga sazovor ishdir. Aziz vatandoshlar, mana shu yosh turkman yigitidan o'rnak olaylik. Zolimlardan hech qachon, hattoki qiynoqlar ostida ham kechirim so'ramaslikka o'rganaylik. Zolimlar bizdan, mazlumlardan kechirim so'rashni o'rganishsin. To'g'rirog'i, zolimlarni mazlumlardan kechirim so'rashga o'zimiz o'rgataylik. İkincidan esa menda Turkmenistonlik jasur faollarga ma'naviy dalda ruhiy ko'mak berish istagi ham bor edi. Fursatdan foydalanib qardosh turkman do'stlarimizga, muxolifatchilarga, umuman mazlum turkman xalqiga turkman tilida murojaat qilmoqchi edim. Aziz turkman do'g'onlar, sizning Farhod Durdiyev, Aziz Mamedov, Serdar Xo'janepesov, Jumasapar Dadebayev, Gadam Tachnazarov, Govshut Orasquliyev, Nargiza Matyusupova, Anajon Solihova, Komil Abulov, Xolnazar G'oyipov, Nurmuhammad Annayev va Davron Annayev yali mert o'g'il qizlaringiz bor. Ularga imkoningiz barindan qo'llab quvvatlan. Bu mert yigit va qizlaringizni zolimlarga o'lja etib qo'ymang. Mirdanlarınızdan ibret alın, hem de onları vatandaşlarınıza görüldü hükmünde görgezin. Şahsen ben Türkmen aktivistlerinin mirdanlığına hüvves ediyorum. Onları Özbek vatandaşlarımıza görüldü hükmünde takdim ediyorum. Aziz Türkmen kardeşlerim, sizde ve bizde Farhod Durdiyev ve Aziz Mamedov yalı millettaşlarımızın sani neçe tiz köpelse üstümüzdeki zulümden şonça tiz kutularız. Fakt ve fikir kursatullarının aziz abunatçıları, muhlisleri ve tomoshabinleri. Turkmenistan'daki diktatura dünyadaki en vahşi ve anamal zulüm hisoblanadi. Bu yurtta zalim tiş doktor Gurbanguli Berdimuhamedovning yugurdakları öz hak hukuklarını talep kılgan fukaralarını uğurlap ketip cinli xonalarga kamaşını ve öldürüşünü adat kılışken. Fakt ve fikirinin mahsus kursatularından biri de şu yıl başı da ötkezilgen küreş müsabakası da Gurbanguli
Berdimuhamedovning qarindoshiga yutqazishni istamagan ko'xna urganchlik, 14 yaşar Süleyman Tursunboyevni zolimning itlari kaltaklab o'ldirgani haqida xabar bergan edim. Joriy yilning 16-iyul kuni esa tish doktorining ko'pkaklari o'zining mehnat huquqlarini talab qilgan pediatr vrach Xursanoy Ismatullayevani o'g'irlab ketishgan. Bu mazluma ayolning qayerdaligi ham, tirik yoki o'likligi ham hozirgacha noma'lum. O'z haq huquqlarini talab qilgan tadbirkor Bozorgaldi Berdiyev va uning turmush o'rtog'i Oyjamol Berdiyeva ham Turkmaniston maxsus xizmatlari tomonidan o'g'irlab ketilgan. Ularning taqdiri ham hozirgacha noma'lum. Turkmanistonda g'oyib bo'layotgan huquqbon, jurnalist, blogger, muxolifatchi va faollarning himoyasi bilan shug'ullanuvchi Pokazhite ikh zhivymi, ya'ni ularni tirik holda ko'rsating degan xalqaro huquqbonlik tadbiri hisobotiga ko'ra, Turkmanistonda tish doktor, qo'shiqchi, terminator, velosipedist, avtomobilist va populist Gurbanguli Berdimuhamedov iqtidorga kelgach, o'z huquqlarini talab qilgan jami 121 fuqaro don daraksiz yo'qolgan. Ozodlik radiosining Turkman xizmati bilan hamkorlik qilgan jurnalist O'g'il Sapar Muradova esa diktatura qamoqxonasida qiynoqlar ostida o'ldirilgan. Turkman faollari mana shunday vahshiy zolimga va uning quturgan ko'pkaklariga qarshi jasorat bilan kurashishmoqda. Shunday og'ir sharoitda ham ular na zolimdan va na uning itlaridan kechirim so'rashmayapti. Mazlumning jasorati shunchalik bo'ladi. Ishonmasangiz faktlarni o'rganing. Faktlarni o'rganib bo'lgach fikr qiling.